Bu yerda hech nima yo'q-ku. Bilmasam, nakatcha shuni tashlagan-ku. Kimdir rahmi qilyapti. Qarang, ham bilib olamiz. Ko'prik bor, o'tib bo'lmaydi. Qorong'i lekin. Ha, tush, berik, ketik, pulni olaylik. Bitta osh shuning uchun keldikmi mana o'zi uchun? Shuncha qorong'i joyga. Ha, tashlagan, nima qilamiz? Kirib, sekta pura. Ikkita gumma olib berasiz. Aka, o'zi qo'rqishni boshlayapman. Bitta narsada xabar. Ha. Nimaga bizga qabriston lokatsiyasini tashlab berdi? Aka, hazillashmang menga. Qabriston bo'lsa, mana hozir ushlang, men asta qaytaveray, aka. Bir o'zim bormayman, yo'q. Aka, uchta gumma olib berasiz. Aka, uchta gumman deb hozir bir nima bo'ladimi? Ha? Ha? Daraxt bor, daraxt bor. Qaysi daraxt? Ya, bu yer menga yoqmayapti. To'g'risi, uchta gumman deb biror nima bo'lishi xohlamayman, aka. Asta qaytaman men. Yur, Aka, o'zimizga ko'rinayotgan. Yur, yur, yur. To'rtta olib berasiz gumman. Yur. Aka, to'rtta gumman deb. Aka, bu yoqmayapti. Yo'q.